Hop Krieger'le Slade korumadı değil mi? Yo damla yine pat kaldı şuna koyup. Endiçe. Göründü damla. Hamile kırbal değil ama. Yok paylaştıramaz yani 2 minut. Az yine kütüleyiz az, kırk olsa gereği bağlı. Üç minut kutamız bu mesela. Ama kilo aldı.
Başlasak böyle de. Başlayalımız. Madis? Başlayalımız. Hama geçtirip attı, anaka korum attı. Ha, geçtirip attı. Korum attı lan. Hop. Sınavlarının tekrarlanışı. Bir nuli skeması. Muavir Laplace'nin teoremaları, Laplace funksiyası ve onun xossalari. Demek ki rejamızda bir nuli formulasını keltirip çıkaramız. Laplace'nin lokal teoreması, Laplace'nin integral teoreması, Laplace funksiyası ve onun xossalari. Ve uyağı unaqa zarıl nəfsələ emas, devam etdik zoramız üçün. Demek, təcrübələr təkrarlanışı da, yəni bir neçə təcrübə nəticəsi də, A hadisənin ruy biriş ixtimalı başqa sinəşlərə bağlıq bölməsə, bunda təcrübələr A hodisaga nisbatan erkli deyiladi. Ya'ni A hodisaga nisbatan bog'liq bo'lmagan hodisalar. Har xil erkli sinashlarda A hodisa bir xil ehtimolga ega bo'lishi mumkin. Demak, ehtimoli Bu sinashlarda A hodisaning ehtimoli o'zgarmas bo'lishi mumkin. A hodisaning har bir tajriba natijasida ro'y berish ehtimoli kichik p ga teng bo'lsa, ro'y bermaslik ehtimoli q ga teng bo'ladi va q'imiz 1 ayru p ga teng bo'ladi. Q barobar 1 ayru p demek bajarmaslik ro'y bermaslik ehtimoli. Faraz qilaylik A hodisa k marta ro'y berishi va ya'ni n minus k marta ro'y bermaslik ehtimolini hisoblash talab qilinsin. Ya'ni biror tajriba takrorlanishida A hodisaning k marta ro'y berishi va n minus k marta ro'y bermaslik ehtimolini hisoblash talab qilinsin. Bu yerda A hodisaning ketma-ket k marta ro'y berishi talab qilinmaydi. U xohlagan paytda bajarilishi mumkin, ketma-ket bo'lishi shart emas. Masalan, A hodisaning 4 ta erkli tajriba natijasida quyidagi hollar bo'lishi mumkin. 3 marta ro'y berish hodisasini qaraydigan bo'lsak, 1 marta ro'y bermadi, 3 marta ketma-ket ro'y berdi. 1 marta ro'y berdi, 1 marta ro'y bermadi, keyin yana 2 marta ro'y berdi. 2 marta ro'y berdi, 3-chi marta ro'y bermadi, 4-chisida ro'y berdi. Va 3 marta ketma-ket ro'y berdi, 4-chi marta esa ro'y bermadi. Bo'lishi mumkin, demak, 4 xil variantini qarashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda A shapkalik A hodisaga qarama-qarshi hodisadir. Izlanayotgan hodisamiz esa P n indeksda k ko'rinishida belgilanib, u A hodisaning n ta erkli tajribada k marta ro'y berishini bildiradi. P indeksda n k. Demak, n ta tajribada, n ta erkli tajribada A hodisaning k marta ro'y berish ehtimolini quyidagicha yozib olamiz.
Bernoulli formulası. Qo'yilgan masala Bernoulli formulası orqali aniqlanadi. Bernoulli formulası quyidagicha kelib chiqariladi. Keltirib chiqariladi. A hodisaning K marta ro'y berib N minus K marta ro'y bermaslik ehtimoli erkli hodisalar ehtimollari ko'paytmasidan iborat bo'ladi. Ya'ni P ning K inchi darajasi ko'paytirib Q ning N ayru K inchi darajasi. Bu hodisalar erkli bo'lgani uchun ularni ko'paytmasidan iborat bo'ladi. Bunday hodisalar soni gruppalash bilan n-tadan n ayru k-ta ga teng bo'ladi. Bu murakkab hodisalar birgalikda bo'lmaganligi uchun ularning ehtimolli qo'shish teoremasiga asosan ehtimollarning yig'indisiga teng bo'lib, ular ehtimoli o'zaro teng bo'lgani uchun P N K A hodisa gruppalash N dan N ayru K ta P ning K inchisi Q ning N ayru K inchisi yoki P indeksda N qavs ichida K ta N martadan K marta demak A hodisaning ro'y berishi N faktorial bo'lingan K faktorial ko'paytirilgan N minus K faktorial gruppalash formulasi ko'paytirilgan P ning K inchisi Q ning N ayru K inchisi bo'lib hosil qilingan formula Bernoulli formulasi deyiladi. Bernoulli formulasini yoddan olasizlar. Bu formula demak n-larimiz uncha katta bo'lmagan hollarda bemalol ishlatsak bo'ladigan formula va aniq javob olishimiz mumkin bo'ladi. Bernoulli formulasi orqali misol bir sutkada elektr energiyasi sarfining belgilangan normadan ortib ketmaslik ehtimoli 0.75 ga teng. Yaqin 6 sutkaning 4 sutkasi davomida elektr energiyasi sarfining normadan ortib ketmaslik ehtimolini toping. Olti sutkaning har birida elektr energiyasining normada sarflanish ehtimoli o'zgarmas va 0.75 ga teng. Demak, har bir sutkada elektr energiyasining normadan ortiq sarflanish ehtimoli ham o'zgarmas. Q'ga teng bo'ladi. Q esa 1 ayru P dan formulasidan topilib 0.25 ga teng bo'ladi. U holda izlanayotgan ehtimol Bernoulli formulasiga ko'ra quyidagiga teng. Gruppalash S 6 dan 4 kun yoki 2 bu ikkalasi bir-biriga teng sonlar bo'lgani uchun gruppalash 6 dan 2 ta yoki 6 dan 4 tamiz bir-biriga teng son bo'lgani uchun 2 deb yozsak ham noto'g'ri bo'lmaydi. P ning 4-inchisi Q ning 2-chi kvadrati barobar ekan 0.3 ga teng bo'lar ekan.
hisoblab ko'rganmiz. Masala tushunarli mi? Masala tushunarli bo'ldimi? Tushunarli ustoz, rahmat. Xo'p, davom etkizamiz. Berilgan A hodisaning N-ta tajribada K marta ro'y berish ehtimolini Bernoulli formulasidan yordamida hisoblash mumkin. Lekin N yetarlicha katta bo'lganida Bernoulli formulasidan foydalanish noqulay va aniqmaslikka olib keladi. Masalan, N-imiz 60 ga teng bo'lib 60 ta sinovda A hodisaning 40 marta takrorlanishi ehtimollik masalan 0.1 ga teng bo'lgandagi ehtimollikni qaraydigan bo'lsak, bu juda ham murakkab sonlar bo'lib ketadi. 0.1 ning 40-chi darajasi yoki 0.9 ning 20-chi darajasiga ko'tarish muammo bo'lib, xatoliklarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun munosabatlardagi sonlar yetarlicha katta bo'lib, ularning taqribiy hisoblashda ularni taqribiy hisoblashda xatoliklarga yo'l qo'yilib, yaxshi natijaga ega bo'lmaslik mumkin. Savol tug'iladi. Shu ehtimolni hisoblashning aniqroq va qulayroq yo'li yo'qmi degan savolga ijobiy javob beriladi. Nning yetarlicha katta qiymatlarida bu savolga Moivre Laplace'ning lokal teoremasi javob beradi va bu teorema orqali n indeksda k indeksda n qovushida k ehtimolini hisoblashning asimptotik formulasini aniqlab yetarlicha katta nlar uchun yanada aniqroq natija beradi. Quyida keltirilgan teoremalarni muavir xususiy holda P barobar 0.2 da, ya'ni Q barobar 0.2 da barobar 1730 yilda isbotlagan bo'lsa, Laplace 1793 yilda ixtiyoriy P'lar uchun isbotlagandir. Shuning uchun bu teorema Moivre Laplace'ning lokal teoremasi deb ataladi. Teorema. Agar har bir tajribada A hodisaning ro'y berish ehtimoli P ga teng bo'lib, P 0 bilan 1 orasida bo'lsa, u holda N-ta tajribada A hodisaning K marta ro'y berish ehtimoli quyidagi formula orqali aniqlanadi. P indeksida N qavsida K taqriban teng Fi X bo'lingan ildizosida N P Q. Bu yerda X imiz K ayru N P bo'lingan ildizosida N P Q ga teng. Ildiz x ni hisoblab bo'lganimizdan keyin fi x ni qiymati 1 taqsim ildizosida 2 pi ko'paytirilgan y darajasi minus x kvadrat taqsim 2 funksiyani jadvaldan qidirib topishimiz mumkin bo'ladi.
Ehtimollar nazariyasining barcha kitoblarining oxirida ilovalarida demak birinchi ilovada fx funksiyaning jadvali mavjud. Fx'nin xossalari demek birinci xossalari birincisi demek fx juft funksiya. Shuning uchun juft funksiya bo'lgani uchun manfiy qiymatlarda ham bunu hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Va x 4 dan katta bo'lganda fx funksiyasi 0 ga teng deb olinadi. Mana shu ikkita xossaga ega. Bu funksiyani Gauss funksiyasi deb ataladi. Misol. Agar har bir sinashda A hodisaning ro'y berish ehtimoli 0.2 ga teng. 400 ta sinashda bu hodisaning rosa 80 marta ro'y berish ehtimolini toping degan masala qo'yilsa, biz Bernoulli formulasi bilan bu narsani yechishimiz juda og'ir. Shuning uchun Laplace'ning asimptotik formulasidan foydalanib yechamiz. Shartga ko'ra n barobar 400, k barobar 80, p barobar 0.2, demak q barobar 1 ayro p, ya'ni 0.8. Bundan p 400 tadan 80 ta, taqriban 1/8 fx ga teng. X ni demak masala ma'lumotlari orqali aniqlaydigan bo'lsak, 0 ga teng bo'lar ekan. Jadvaldan qaraganimizda fi 0 imiz. Barobar fi 0 da demak 0.3989 ga teng bo'lar ekan. İzlenayotgan ehtimollik demak 0.3989 ni 1/8 ga ko'paytmasini oladigan bo'lsak 0.04986 teng bo'lar ekan. Mana shunday kichik ehtimollik bilan bu hodisalar A hodisi rosa 80 marta 400 tadan 80 marta bajarilar ekan. Keyingi masala quyidagidan iborat. Demak Mohr Laplace'ning integral teoremasi qachon qo'llanishini ko'radigan bo'lsak, faraz qilaylik, n ta erkli tajriba o'tkazilayotgan bo'lib, A hodisaning ro'y berish ehtimoli p ga teng bo'lsin va n ta tajribada A hodisaning kamida k bir marta ko'pi bilan k2 marta ro'y berish ehtimolini topish masalasi qo'yilsin. Ya'ni qandaydir oraliqdagi marta ro'y berish ehtimollarini so'ralsin. Demak, masalan 100 marta tajriba o'tkazilsa, 10 tadan 15 marta orasiga A hodisaning 15 tadan ko'p kam bo'lmagan va ko'pi bilan 10 tadan kam bo'lmagan 15 tadan ko'p bilan 15 ta bo'lgan holni so'ralsa, demak bu k1 k2 orasidagi sonlarga tushish ehtimolini toping deb degan masalani bizga Mohr Laplace'ning integral teoremasi bunga javob beradi. Bu ehtimollik p indeksda n k1
dan kayikgacha deb belgilanadi. Chariyama. Har bir tajribada A hodisaning ro'y berish ehtimoli P bo'lib, N marta tajriba o'tkazilganda K bir martadan K2 martagacha ro'y berish ehtimoli taqriban quyidagiga teng bo'ladi. Demak, P indeksda N K1 K2 taqriban katta F, F F 2 ayru katta F1 X1 ga teng. Bunda F X barobar 1 taqsim ildizosida 2P ko'paytirilgan integral 0 dan X gacha y darajasi minus z kvadrat taqsim 2 dz Laplace funksiyasining qiymati Laplace funksiyasi bo'lib, Laplace funksiyasining qiymati uchun jadval mavjud. İkinci ilova deb kitob ixtiyoriy kitob ikinci oxirida ikinci ilovadan demek Laplace funksiyasi qiymatlarini topsangiz bo'ladi. Bunda x1 k1 ayro np bo'lingan ildizosda np qu x2 esa k2 ayro np bo'lingan ildizosda np qu. Katta fx ni demek ikkita xossasi bor. Ularning biri bu funksiya tok funksiya. Birinchidan tok funksiya. Bu tok funksiya bo'lganligi uchun x ning manfiy qiymatlarida ham hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari x imiz 5 dan katta bo'lganda katta fx funksiyasi qiymatini 0.5 ga teng deb olamiz. 0.5 ga teng deb olamiz. Misol. Detalni texnikaviy nazorat bo'limi qisqacha TNV desek tekshirmagan bo'lish ehtimoli 0.2 ga teng. Tasodifan olingan 400 ta detaldan 700 tadan 100 taga 100 tagacha sini TNV ya'ni texnik nazorat bo'limi tekshirmagan bo'lish ehtimolini toping. Shartga ko'ra P'imiz 0.2, demek Q'imiz 0.8 ga teng, N 400 ga teng, K1 70, K2 100. Laplace'ning integral teoremasidan foydalanib, bu yuqoridagi berilgan qiymatlar orqali X1 va X2 larni topib, o'rniga olib borib qo'yadigan bo'lsak, P 400'dan 70'dan 400'dan 70'dan 100 geçe aralıkka tüşüş ihtimali katta F 2 yarım ayru katta F minus bru 25. Lekin tok funksiya bo'lgani uchun minus oldinga chiqib minus minus plus bo'lib ketadi. Va bu ikkalasini demak jadvaldan qidirib topamiz. Jadvalga ko'ra 0.4938 F 2 yarım va F 25 0.3944 ga teng. Ularning yig'indisini oladigan bo'lsak, oxirgi javobimiz 0.8882 ga teng bo'ladi. Ularni qayerda ishlatishimiz aniq tiniq tushunarli bo'ldimi? Tushunarli ustoz, rahmat. Endi agar yana bir asimptotik formula bor, Poisson formulasi.
Poisson formulası. Eğer n'imiz katta bo'lib, p'imiz juda ham kichik son bo'lsa, ya'ni n ko'paytirilgan p 10 dan kichik bo'lsa, u holda Poisson formulasi ishlatiladi. Yozib olinglar daftaringizga Poisson formulasi ishlatiladi. Poisson formulasi ben hazır kağızga yazıp göz korsetemem sizlere. P, N P indekste N, K beraber lambda'nın K incisi Y derecesi minus lambda K faktoriyal formula orkali topladı. Ana şu korumu attım sizlere. Qog'oz. Teskari bo'lib qoldi. Teskari bo'lib qoldi. Yo, teskari emas edi. Mana to'g'ri. Teskari mi? Ustoz shunday o'shatib turing. Mana PN. Mana. P indeksi n k beraber lambda'nın k incisi y derecesi minus lambda bölüngen k faktoriyal. Korum attı mı? Dur, ne yaptın? Bana şu formulanı yaz Vasile, bu Poisson formulası. Demek sizde en sonu ko'p katta bo'lgandan keyin Bernoulli formulasidan foydalanamizlar. Bernoulli formulasidan foydalanish murakkab hisoblashga to'g'ri keladi. Kalkulyatoringizda demak yonib ketishi ham mumkin buna qadar. Demak darajalarga ko'targaningizda va kalkulyator ishlata olmay qolishingiz mumkin. Şu payı demek sizge asimptotik formüller yordam beradi. N'ni p'ga ko'paytmasi 10'dan katta bo'lsa, bu holda Mauer Laplace formüllerinden foydalanasizlar. N'ni p'ga ko'paytmasi 10'dan kichik son bo'lsa, unda Poisson formulasidan foydalanib topishingiz mumkin bo'ladi. Savollar bormi? Yo'q, ustoz. Rahmat. Savollar yo'q bo'lsa, demak nazorat savollari sizlar uchun ana bu yozilgan savollarimiz rasmga olsangiz bo'ladi. AB 226 guruh uchun demak hozir soat 11 dan amaliyot darsi boshlanadi. 10 minut sizlarga dam. Amaliyot mashqiga kiradigan silka berilgan sizlarga shunaqami? Berilgan ustoz. Ata 35 ta dars bormi 35 ada? Yo, sizlar ham kirasizlarmi? Yo, keyingi haftaga eshitasizlarmi? Ingliz tili bo'lishi kerak. Hozir domlalar ingliz tili qo'yish mumkin dedim. Ha, bo'lmasa keyingi haftaga sizlar eshitasizlar. Soat 8:30 da sizlarniki. Xo'p. Bo'pti, sog' bo'linglar, 10 minut dam olinglar, 10 minutdan keyin ko'rishamiz yana. Rahmat domla. Sog' bo'ling.